Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Ushbu videoda keltirilgan reytingda eng qimmatbaho avtomobillarni ko'rish mumkin bo'ladi. Ushbu jadvalda o'tgan asr o'rtalarining poyga avtomobillari 1962-yil Ferrari 250 GTO 58 million dollarga to'g'ri keladi. Va shu kabi mashinalarni ko'p topish mumkin. Shuning uchun o'tgan asrdagi mashinalar bunga kiritilmagan. Shuning uchun biz reytingni faqat shu asrning zamonaviy avtomobillaridan tuzishga qaror qildik. Birinchi Pininfarina Ferrari Sergio 4 million AQSh dollari. Italiyaliklarni eslashda davom etamiz. Pininfarina kompaniyasi o'zining 85 yilligini Ferrari Sergio ekzemplyarlari bilan nishonladi. Ferrari 458 yuradigan qism va ichlarini tegmadilar. Kuzovni esa juda katta o'zgarishlarga olib keldilar. Sergio Pininfarina'nın nasihatleri ostida yaratilgan. O'tgan yıllarının en yaxshi avtomobillarining yutuqlarını kombinatsiya qildilar. O'z nomini esa avtomobil kompaniya asoschisi sharafiga oldi. Bahosi 4 million AQSh dollari turuvchi faqatgina 6 ta ekzemplyar dunyoga keldi. Ikkinchi Ferrari F12 TRS 4,5 million AQSh dollari. Ferrari F12 TRS'ning ham bahosi taxminan shunday 4,5 million AQSh dollari atrofida. Special Projects bo'limi mutaxassislari F12 Berlinetta kupesini asosini, dizaynini butunlay yangilab, Roadsterga qiyofasini o'zgartirdilar. Dvigatelini hamma Italiya injineriyasi mahsulidan bahramand bo'la olishi uchun shisha qopqoq bilan yopishdi. Rangi o'ziga xos Rosso Corsa turiga o'zgartirilgan. 3. Lamborghini Veneno Roadster 4,5 million AQSh dollari. O'zining yarim asrlik yubileyiga bag'ishlab Lamborghini firmasi Veneno Roadster standart Veneno ochiq kuzovdani dunyoga taqdim etdi. Bahosi 4,5 million dollarga teng 9 ta Roadsterlarga faqat 3 tasi kupeligiga to'g'ri keldi. Odatga ko'ra ularni ishlab chiqarish bosqichida hali dunyoga kelmasdan avval sotib olganlar. Aventador agressiv atrofidagi chiziqlari bilan yirtqich kuzovga o'rab 6,5 litrlik dvigatelning standart quvvatini 40 ot kuchiga 700 ga oshirib bir oz kuchaytirishdi. 4-chi Koenigsegg CCXR Trevita 4,85 million AQSh dollari. Ushbu super avto vakili namunaviy dunyodagi eng tezkor seriyali avtomashinalardan hisoblanuvchi CCXR'ning talqini. Shildik Trevita shved tilidan 3 ta oqlar deb tarjima qilinadi. Kuzov elementlari oq ugliplastiklardan yaratilgan. Olmos uvoqlari bilan qoplangan, quyosh nurlari tushganida uchqunlanish hissini uyg'otadi va kuzov brilliantlar bilan tashkil topgandek tuyuladi. Ford kompaniyasining 4,7 litrlik turbirlangan kuchlanishli agregati bioyoqilg'i E85 iste'mol qilib, nokamtarin 1018 ot kuchi beradi. Quyida berilgan ekzemplyarlar bahosi 4,85 million AQSh dollari, biroq katta bo'lmagan uchirmalarni egalari allaqachon sotib olgan bo'lganlar. 5-chi McLaren X1 Concept 5 million AQSh dollari. Ushbu avtomashina o'zi aslida MP4-12C ning standart modeli. Undan 625 ot kuchi bera oladigan 2-talik turbo dvigatel V8 qolgan. Ichki va tashqi ko'rinish mutlaqo o'zgartirilgan, kuzov detallari karbonliga almashtirilgan. Muallif Hong Yeo so'zlariga ko'ra, uni klassik avtomashinalar, musiqiy royal va ajablanarlisi baqlajon ilhomlantirilgan ekan. McLarenning noyob ekzemplyari buyurtmachisi va bahosi fosh etilmagan ekan. Biroq aniq manbalarning aytishicha superkar 5 million AQSh dollari deb baholangan. 6-chi Rolls-Royce Hyperion Pininfarina 6 million AQSh dollari. Italiya hududida Phantom Drophead Coupe namunasi ishlatilgan holda ishlab chiqarilgan noyob avtomashina Rolls-Royce Hyperion Pininfarina'ni qo'shaylik. Ushbu hashamatli kabriolet dizaynini mashhur Jason Castorita yaratgan. Barcha kuzov elementlari yog'ochdan yasalgan, eshiklardan tashqari ugliplastiklardan yaratilgan. Avtomobil ichida faqat 2 kreslo bor, shu bilan birga ko'proq qulaylik uchun ularni ancha ichkariga surishgan. Britaniyalik kolleksioner Roland Hall bu texnika mo'jizasini 1 yil egalik qilgandan so'ng uni Abu Dabida 6 million AQSh dollariga sotishga qaror qildi. 7-chi Maybach Accelero 8 million AQSh dollari.
Ushbu model 2005-yil Daimler Chrysler korporatsiyasi va Fulda shinalar ishlab chiqaruvchisi bilan birgalikda rezinaning 370 km/soat tezlikdan yuqori bo'lganda ushlab qoladigan yangilangan liniyasini demonstratsiya qilish maqsadida chiqarilgan. Tashqaridan agressiya va qo'rqitishni namoyon qiluvchi, ichida ekstravant materiallardan keng qo'llanilgan tabiiy charm, karbon polirovka qilingan alyuminiy jihozlangan. Kuchlanish agregati V12 6 litrlik hajm 700 ot kuchi ishlab chiqaradi. Yagona ekzemplyarga egalik qilish huquqini mashhur repertor 8 million dollar berib, Ryan Williams oldi. 8-chi Mercedes-Benz SLR McLaren 999 11 million AQSh dollari. Dunyoning eng qimmatbaho avtomashinalari reytingining 1-chi o'rnini Shveytsariyalik ishbilarmon Yeli Anliker uchun ishlab chiqarilgan Mercedes-Benz SLR McLaren 999 Red Gold Trim qo'lga kiritdi. 35 mutaxassislarning jamoaviy ish tuningiga taxminan 30 ming odam soat sarfladi. 5.5 litrlik kuchlanish agregatining quvvatini 626 dan aytarli 999 ot kuchiga oshirildi. Shablonli avtomashinalardan asosiy farqi tashqi va ichki anjomlarda bo'lib, unda taxminan 5 kg oltin va 300 qimmatbaho toshlar bor. Ushbu ekzemplyarning tan narxi 11 million AQSh dollari. Qadrli muxlislar, agar video sizga yoqqan bo'lsa, kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling.